Boshlanadi. Ular bularga nima shundan qo'rqadi. Oling, oling, bo'yni bermang. U yoqqa, u yoqqa o'tib borib. Usul bilan hozir usulga otmoqchi. Давай, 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 давай. Давай. Ha. Bermang, bo'yni bermang, gandon ekan. Yaxshi. Yaxshi. Bitta chil. Chil befoyda, ish. Ramazon bahona qilib o'tirib yoqqan. Changi ketdi. Unisidan chiling bitta. Ha. Ha, u yoqroq olib tashlang. Bo'yni bermang. Chiqing, chiqing, qo'lingizda qo'yersin, qo'lingizda oling. Chiqdilar bular. Juda Bahrom aka juda g'alati bir qildi. Nima oyoqdan ushladi, ha, qo'lingizda chiqing, qo'lingizda chiqaring, kuch ham yo'q birga chiqarish. Ana shunday. Ye. Qarang, bo'yningizni oladi hozir. Qarang, yuban ekansiz-ku. Oyog'ini ushlagan-ku. Endi naqli foyda hozir. Ya! Ha, sekin og'a unday. Kallamga qo'shib turaman. Ha, kelaman. Bahrom aka kuchli. Qochirdi. Qochopti, qochopti. E, bir charchagan xo'rozga o'xshab qoldingiz. Kiyimdan ushlab otma. Nima past bo'lib qoldingiz bular? Oyoqqa kuch ham yo'q. Ketdi, bo'yningiz ketdi, bo'yningiz. Himoya qiling bo'yningizni. Gandon ekan, чисто bular. Tashonmi o'sha urishasiz naqli. Bittasini ushlaganlar. Ha, nima foyda qo'ydidan? Oyoqdan, oyoqdan. Oyoqdan. Bo'yningizni himoya qiling, gandon og'zizga ishlaydi, sikizni. Ko'tingizga kirdi, tamom. Ko'zni qarang, ko'zni o'ylada, o'ylaga ilon bilan. Ramazondan o'qiganlar. Ramazon уже ketadi. Ketishini ekan Ramazon bugun. Ustiga chiqib oldi Ramazon. Barmog'imni siqilmang. Unaqa qilish yo'qmi? Ha, bu yoqda. Turing bitta, ha. Ha, aka. Bo'yni bu yoqqa qo'ydi, jalab. Shu bo'yinga yomon yopishadi. Qocha bila, bila. Bo'yningiz ketdimi deyman-da. Ye, mug'ja qildi-ku. G'ijim qildi-ku.